alaykum, hurmatli xonimlar va bir-biridan go'zal opa singillarimiz, onaxonlarimiz, hamma-hammalarga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Qoyil. Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Bayramda endi, faqat ayollar bilan ko'rishdingiz. Bugun bularni ko'ynini olish kerak, ha? Erkaklar bilan kim ko'rishadi erkaklar bilan? Assalomu alaykum erkaklar, boringlarga shukr. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tanjoningizlar sog'mi? Bugun 8-mart xalqaro xotin-qizlar, onajonlarimiz, ayollarimiz, opalarimiz, singillarimiz, amma-yu xola, hamma-hammalarining bayramlari. Lekin biz erkaklar bor ekanmiz, bu bayram bayramday bo'ladi. Erkaklar nima deydilar shu gapimga? Gap yo'q. Shuning uchun men ham she'r tayyorlab kelganman. Ha, qani. 8-mart bugun xalqaro xotin-qizlar kuni. Tezroq sovg'a ber unga. Chakagi o'chsin uni. Sheram minusku. Amin, o'zi 8-mart. 8-mart bugun onajonlar bayrami. Yo'llariga poyandoz. Supriga bilan xokandoz. Dasta gullar boylami. Ha, boylami. 50 yosh bolalar she'ri bo'lsa ham, mana bunaqa she'rlarni o'qish kerak. Amin. Minus deshi. Dasta gullar boylamini o'zi minus deshi. Menga qarang, qanaqasiga minus bo'ladi? Qanaqasiga minus bo'ladi? 8-mart ertalabdan minus boshlanadi. Ertalab tursangiz, hech narsa ish qilmaganman, ayollar yotganmilar, oyoq cho'ziltiray, bugun bizani kunimiz. O'zing qival deganday yotgan bo'la bilasmi? Balkim siznikida shunaqadir. Ayolingizga gapingiz o'tmaydi. Mani bugun ayolim ertalab turib, choylarimni tayyorlab, qonimni to'yg'izib chiqarib yubordi. Sizlarning uyda balki 8-mart sizning bayramingizdir. Voy. U tayyorlab bekorga chiqarib olmaganlar. Ha. Maqsad sovg'a, maqsad, tushunasizmi? Ha, mani tayyorlab chiqarib olganlar. Yaxshi kayfiyatda menga zo'rroq sovg'a olib kelsin degani. Agar 8-marta siz sovg'a bermay qo'yingchi? Ha, siz xotiningizga o'xshab skavorodka bilan kutib olasizlar-da, hamma qilib. Unaqa emas, 8-marta hech qaysi ayol jahl qilmaydi. Ularni shirakdagi mushukka o'xshab qo'yaman, mana bunaqa o'tirganlar, bilasizmi? Yo'q, sovg'a deyapsiz-ku. Ha. U eng kattasi bu e'tibor degan. Sizdan hali bir katta qanaqadir bir sovg'a kutilmaydi. 2 dona gul bo'lsa ham ko'tarib borsangiz, shuni o'ziga ham xursandmiz ana. Mana shu, mana mashina o'zi minus dedi ichidagi. Nimasi minus? Voy, har doim 6000 sim turadigan gul 8-marta 60000 sim bo'ladi. Mana minus. Ha, o'sha gulchilar ham endi qaraydi endi, qani xotinini qanaqa sevarkin, pulini ayirmikin yo'mikin deb. Ha, qani edi bitta xotiningizga sovg'a bo'lsa, kim yoqda keyin. Sekin. Ha, ne kulasizlar, voy. Mani uyimga siynim keladi, jiyanlarim keladi, ammam, xolam, yetmaganiga qaynanam kelib oladi. Ularga 60 mingdan voy. Voy, singiliz jigar, opangiz jigar, ammangiz, otangiz jigarlari, xolangiz, onangiz jigarlari. Qaynana qaysi jigar bu? Xizmatingizni qilayotgan ayolingiz jigari, onasi bo'ladi. Ona jon deyish kerak ularni. Voy. Ey, ichki yo'msiz deyman. Ya, to'g'ri. Naylide, xullas, dilshidagi qo'ying, anaqani gaplashmaylik. Bo'ldi, bayram, mayli. Xafa bo'lishmasin, biz hazillashamiz, hurmatli ayollar, hurmatli opa-singillar, hazillashamiz. Fursatdan foydalanib, barcha ayollarimiz, opa-yu singil, onajonlarimiz, buvijonlarimiz, bayramingiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Tabriklaymiz, mana, mana. Erkaklarning nomida, mana sizlarga, mana. Ana. O'rganib qolganday bosh egurib hamma. Ha? Mehmonni chaqiraylik. Gap bo'lishi mumkin emas. Bugungi mehmonimiz aynan mana shu bayramimizga mos keladigan mehmonlardan. Ha, maslahat berishga juda ham usta odam. To'ppa-to'g'ri, lekin bu ayolga gap yo'q. Sahna san'ati malikasi unvoniga ega bo'lganlar, bilasizmi? Oybarchin obrazi uchun. Oybarchin obrazi uchun. Xullas, hammamiz uchun sevimli aktrisa. Voy, juda ham shaddod, sho'x, quvnoq inson. Karomat Isomova, chiroyli qarshi. Mana. Assalomu alaykum. Keling. Salom. Baos, hayron bo'ldim biz zinani ko'rsatganingizga. Bundoqiga endi oldingi safar to'rani Valjon akam keluvdilar, sal to'qib chiqdilar. Endi sizni zinadan olib chiqamiz yaxshiroq deb. Men endi ozgina bo'lsa ham shu tomoshabinlarga yaqin bo'lay, ozgina bo'lsa ham energiyasini olay bularni deb bundoq qilib tortib oldim deyin. Siz energiya berib o'rganib qolgansiz, karobka. Yo'q, olishni ham yaxshi ko'raman. Yaxshimi? Avvalambor assalomu alaykum. Plus minusda?
Ha, to'g'ri. Bo'lmasam, sizni mana shu kursiga taklif qilamiz. Marhamat, bemalol joylashib olishingiz mumkin. Suhbatimizni davom ettiramiz. Chiroyli qarsakinglar. Bayramlaringiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Hozir endi mana Sadillar bilan qarayim. Shu bayramdan ham minus topyapti-da bugun-da. Mana shuncha pluslarni ichida faqat menga unaqa qaramang, menga unaqa qaramang. Mana siz erkak kishilarning o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring. Qo'yib ko'raman. Plus Dilshodjon. Aylanib keting. Ha. Aylanib keting. Rahmat. Gap yo'q. Boringlarga shukr. Ayollarni yonini olganingizlarga shukr. Tushundingizmi? Minusga ham shu tariqa. Endi ko'paytiramiz, plus minus ko'paytiramiz deb bir narsani aytmoqchimanki, ayollarimizni bunaqa chiroyli, go'zal va latofatli ikki qarich bo'lishiga sabab albatta sizlar, ya'ni bular kim? Plus va minuslar sababchi bo'ladi. Bu erkaklarimiz bizani tanijoni sog' bo'lsin. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Endi mana chiroyli tabrikladingiz. Hamma xursand. Sizni ko'rib o'tirganlar ham xursand. Siz opa-singlingiz bo'lsa ham shuna telefon qilib tabriklab qo'yasiz, xursand. Biz ham shunaqa tabriklab qo'yishimiz mumkin, lekin qurumi degan savol tug'iladi ketidan, sraz u yotomondan. Qurumi bo'ldimi degan savol berishadi sizga. Mana meni shunda zo'r TV'ga chaqirdinglar. Plus. Minus sovg'a yo'q deyotganim yo'q. Aytmoqchimanki, ayol kishiga Sekin tiqishtirib o'tib ketyapsiz. Men hech ham bunaqa yo'q deyotganim yo'q. Parasatingiz bo'lsa olib kelib qo'ysanglar bo'lardi. Lekin nima deymiz degan ma'noda sekin. Endi buni har kim o'zini dunyo qarashiga bog'ladi, o'zi har kim har xil tushunadi. Men aytmoqchi bo'lganim shu ediki, eng asosiysi ayol kishiga e'tibor. E'tibor bo'lsa bo'ldi. E'tibor qilib meni taklif qilganinglar uchun rahmat Dilshodjon. Avvalambor sizga rahmat. Chaqirdi, chaqirdi, chaqirdingiz, kelmadim. Va nihoyat nasib qilgan ekan shu bayramga keldim. O'zi o'zi shunaqa o'zi. Gap yo. Ko'rsatuvga o'zi mana shunaqa chaqiramiz, chaqiramiz, kemay, kemay, keyin barib kelishadi. Endi sizga men xursand bo'lmayman. Sizga savol bermoqchi edim, Karomatbek. Bemalol. Mana 8-martda eng kutilmagan sovg'ingiz qanaqa bo'lgan? Kutilmagan sovg'am? O'zingiz topib olganmisiz? Yo'q, o'zim topmaganman. Har kim kutamanda. Yo, o'zi hayotim o'zi bilan-da, har doimda. Anaqa. Qaray, eslamasdi. Yo, yo, yo. Bu narsani yetib bo'lmaydi-da. Mashinalarni olganlaringizni gapirmang. Yo, uni yetmoqchi emasman. Kattani alaba it bor-u. O'shani kichkinasini sovg'a qilishgandi. Kattasini o'g'lab ketishuvdi. Bilmay qayerdadir yo'qolib qoldi. O'shani kichkinasi sovg'a qildi. Keldi-da, haligi bittasi yuzimdan dedi. Deyman, nima ekan bu deb ko'zimni olsa qarasam, shunday soqol to'layotgan bitta bashara menga qarab turibdi-da. Kim edi, otini ayting. Kim edi bu deyapman-da. Shunday qarasam it turibdi-da, voy deb quchoqiga quchoqlab. Ey, o'l it soqolingni olsang, o'lasanmi demadi. Ali 8-mart kuni ertalab 10 dan turib xotin. Voy, Adajon esa bilasiz, men bugun shunaqa tush ko'rdim. Tushimda ikkita qo'limga tilla bilek uzuk, bo'ynimga tilla kolye, mamut kibdi brilliantli zirela podarka qilibsiz menga. Bugungi endi buni ta'biri nima bo'lar ekan adasi desa, voy bolajonlarimni onajonisi. Sen shunda tush ko'rasan-u, men senga shunda qarab turaman. Kechqurun bilib olasan deb chiqib ketibdilar. Onajon esa xursand bo'lganlar, stollarni chiroyli qilib, yasatib, shag'amlarni yoqib, noyob ovqatlarni stol ustiga qo'yib, yasatib, poylab turganmishlar. Bir mahal qo'ng'iroq chalingan. Eshikni ochsalar, okamiz katta karobka ko'tarib turganmishlar. Oh, ana. Voy, Adajon esa aynanib ketdi sizdan, karobkani olib, shunday ochsalar, karobkaning ichida tush ta'biri degan kitob kelgan ekanlar. Yaxshi, yomon emas, lekin tush ta'biri ham yomon emas. Eng asosiysi e'tibor deyapman-ku. Ana, xo'p, mayli, sizga endi e'tibor qilindi, xo'p. Bittami, ikkitami gul berildi. E'tibor qilindi, to'g'rimi? Nima, 14-yanvarda e'tibor yo'q? Ha, men shu savolni bermoqchi edim. Ana, ana. Qara, yo'q, mana. Menda mana naqa. A, xotin 8-martda mana havoda qolib ketdi qo'lim. Yo'q, gapiravering men. 8-martda senga bir zo'r sovg'a kutib o'tirasanlar. Nimaga? Nimaga 14-yanvarda podarka olib kelmaysan, bitta hamta sovg'a olib kelmaysan desam, siz armiyaga bormagansiz. Nima, qizlar armiyaga boradimi, bormaydimi? Biz berishimiz kerak bu sovg'a. Baraka topkir, siz armiyaga bormaganingiz uchun, men borganim uchun ham bermaydi-yu menga. Bir marta o'sha 14-yanvarda menga sovg'a kelgan, rasa xursand bo'lganman. Ochib qarasam, dazmol. Ana? Men dazmolni nima qaman?
Endi kiyimlaringizni dazmol qiladingmi mana qilib? Ha, bo'pti, mayli, bo'lmasa mana ham endi 8-chi martga bugun kechqurun drill olib boraman. Bo'ldi, bo'ldi. Dilshodjon, Sadillajon, xafa bo'lmanglar. Ikkalinglar ham uy telefoningizni, raqamini beringlar, ayolinglar bilan o'zim gaplashib qo'yamanmi? Qo'rqmanglar. Mana keyin yana ham qimmatroq sovg'a berishimiz kerak bo'ladi keyin. Yo'q, qimmat sovg'a bermaysizlar. Aksincha, shunda telefon qilaman da, palonchini ayolmisiz? Pistonchini ayolmisiz? Ha, plus minus, ha. Voy, rossa O'zbekiston xalqini oldiga chiqib, rossa sizlarni ayollaringlar, ya'ni sizlarni eringlar yomonladi deb aytaman. Ana, karomati bo'lmasin. Chiroyli gaplaringiz uchun mana shashligimiz tayyor bo'libdi. Sunnat ukamiz mana chempion barmoqlarimizdan. Mana shashligini yeb, ichidagi kokteyllarni ichaverasiz. Rahmat sizga kattakon. Qo'lingiz dard ko'rmasin juda. Lekin men har doim qiladigan ishim qilaman. Yaxshi deb abur. Bayramlaringiz bilan. Kimni ham kirmaydi olib ketgan. Juda noqulay emasmi o'zimiz yeb o'tirishimiz? Voy, noqulay emas nimaga? Bemalolmi? Ha, bemalol. Ha, noq anaqa yaxshi joylashmadingizmi? Yo'q, yaxshi. Noqulay bo'ldi. Sizlar tomoshabinlarimiz kelib, kimlasi ham qolmagan. Nimaga bilasizmi? Ko'rsatuvdan keyin hammalarga bittadan tayyorlab beriladi. Bular bilishadi shu narsani, yeb ichib ketishim. Oh, oh, oh. Haligi. Yeb ichmadim. Yolg'onni eshitsam tiqiladigan bo'lib qo'yan. Rahmat. Hali chaqaganimcha ichaman. Salona, dardingni ochib ketdi-yu, ha? Mayli, gapirim kelib ketdi-da. Gapiring, gapiring. Endi nima deysiz endi? Shu mayli, xo'p, e'tibor mayli, bir chetga surib qo'yinglar, mayli, e'tiborda, to'g'ri endi. Bitta, ikkita gul bersa e'tibor, xo'p. Mayli. Nima bersa yaxshi ayollarga? Mana biz erkak sifatida ayollarga sovg'a tanlash o'zi qiyin, bilasizmi? Ha. Ayniqsa o'sha kuni juda ham qimmat bo'ladi. Ha, yo kichkina kelib qoladi, yo katta kelib qoladi, oyoq kiyim misol uchun. Shunaqa bo'ladi. 1 yil oldin tayyorlab qo'yingda. 1 yil oldin sovg'ani olib qo'ying. 1 yil davomida kuzatib yuring. Nima kerak ayolingizga? Ham arzon bo'ladi. Ham oldindan sovg'asi tayyor bo'ladi. Mana shunda kufringizni kerib yuraveras bemalol. Mana lekin ayolim. Kim shu sovg'a yoqmay qolsa-chi? Ayolimni o'ylanganimdan biri. Yoqtirish endi sizlardan-da, minus aka, plus aka amalla. Yo'q, xo'p, mayli, men ayolimni o'ylanganimdan bir kuzataman. O'shandan beri bilamanki, ayolimga puldan boshqa hech narsa kerak emas. Siz ham kerak emas, pul bo'lmasa. Shunaqami? Yo'q, men kerakman. Puldan boshqa hech narsa kerak emas deysiz. Yo'q, o'sha men kerakman, keyin pul kerak-da. Men bilan pul kerak. Yo'q, mana siz mana Karim tipi sizni bir eng ensangizni qotirgan sovg'a qaysi sovg'a? Hecham insonni qotirgan sovg'a bo'lmagan lekin. Nima bo'lmagan? Yo, to'g'ri, bir marta bo'lgan. Yo, u bo'lgan qanaqa bo'lgan? Uni necha yoshli odam sovg'a qilishiga bog'liq-da. Tushunyapsizmi? Endi anu bir joyda kollektiv, endi bir joyda ishlardim. Kichkinagina xizmatchim bor edi, o'sha yerda ishlardi. Azgina kelib yordam berib yuboring deganda boruvdim. Qari bir doda ishlardilar deb aytdi. Endi shu qarini qarang. Qari. Yo'q, sal qizim sal boshqacharoq aytadi, bilasiz? 178 yosh bo'lsa kerak. Mana kichkina qizim bor, Nozima. Qari dedilar, bular. Choppa chol deb. Masaqa deydi. Yo'q, qari degani qanaqa? Qappa qari. Yo'q, sahal qari emasda qari de. Qarashi boshqacha demoqchiman-da, hayot. 190 yoshli chol, xo'p. Yo'q, hayotga qarash o'shalar anaqa to'g'ri sovuq qilishga, plastmassa to'g'ri bor, ayollar bilasizlar-ku, plastmass salat qiladigan. Bunday g'ijim. O'shani sovuq qilishga. O'shani sovuq qilganlarda mundoq qaraganmidi, hamma ayollar kim, voy, qizil, ko'k, yana rang-barang tanlab olinglar deb taqlab qo'yibdi. Plastmassa magazin taqlab qo'yadi. Tanlab olinglar deb. Hamma voy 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 deyishuvdi ayollar. Men aytdimki, voy demang dedim. Shunga kalalari ishlabdi, hech bo'lmasa salat qilib uyiga borib pishirib yeydi deb. Qo'yavering, xursand bo'lib indaymi, olavering degan. To'g'ri deb aytdim. Lekin ozgina to'g'ri ensa qotarlik bo'ldi. Lekin meniki emas shu yerda. Meniki emas. Qulib necha deb o'ylagandir hozir shunaqa plastmassa tog'orali qulib sotiladi. Endi sizni biz tekshirib ko'rmoqchimiz. Qanchalik bir so'z omonligingiz? Qanchalik bir topqirligingiz hamda improvizatsiya ustaligingiz. Har bir ayniqsa ayollarimiz mana eri misol uchun nimaga ovqat qilmading desa sirasi bahona tayyor bo'ladi-yu, to'g'rimi? Agar yoqmasa urib tashlasaman men. Bemalol. Bemalol. Bemalol hamma narsaga turib beradigan bolalar. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga bitta narsa aytamiz. Rahmat. Bizani o'sha Oynay jahon orqali tomosha qilib o'tirgan teletomoshabinlarimizga ham bitta narsaki, bu hozirgi sahna ko'rinishi kimdir shubha qilish mumkin, lekin to'la to'kis improvizatsiya bo'ladi. Hech qanaqa tayyorlangan sahna ko'rinishi. Shunaqa ekan, chiroyli qarsagilar, Karomat opalarni sahna ko'rishga taklif qilamiz. Marhamat, Karomat. Ayol. E? Ayol.
kiring. Ayol shu darajada mehrga boy insonki, u bizni olamiz. U bizni singlimiz yoxud u bizni umr yo'ldoshimiz bo'lishi mumkin. Voy. Agar dunyoda mehrga haykal qo'yiladigan bo'lsa, u albatta meni turmush o'rtog'imga o'xshagan ko'rinishda bo'lishi aniq. Men sizni 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Sizga va o'zimga, bizning oilamizga baxt, omad hamisha hamroh bo'lsin deb qolaman. Rahmat, rahmat. Baxtli kunlar hali oldinda. Rahmat. Siz stop, nima bu ahvol? 45-yilni tragediyasini olishimiz kerak. Nimasi rahmat, xursandsiz. O'shanga hayron bo'ldim. Siz xursandsiz o'zingizcha. Voy. Nima bu ahvol? Bu ham bayram tabrigini qabul qilayotgandek turibdi-da. Turishingiz front ortida turgan ayolni qarab sevgi sahnasi tragediya, siz xabu jahl ko'rsatishingiz kerak bunga. Ey, chiqmayman aka. Hammayotchilik. Maytim. Xo'sh, boshlig'ida tiqishtirmasdan aktrisa olib kelaylik dedi. Oy, yaxshi o'yna beraman dedilar. Nima qilayman boshlig'imda? O'ynalmayapti-ku, xursandligini qara. U siz nima sevgi muhabbat. Endi o'zingiz javob berasiz. Menga qaragin. Kvartalni bu yerda turibdi. Premiya degan narsalar bor. Ya'ni mukofot pulida ayrilib o'tirmalaringa, jahingillaganlarimga xamiringdan chiqib ketdilaring, maqsadga o'tlaring. Ya maqsadni tinch qo'yinglar ayollar. Men xo'jayimmanmi? Demak, sizlarni gapingizdan kelib chiqish bo'yicha men sizlarni rahbaringlarman. To'g'ri tushundimmi? To'ppa-to'g'ri. Rahbarga shunaqa muomalada bo'ladimi? Ha. Ishxonada rahbarsiz. Ishxonada rahbar. Hozir mana kinoda siz mana qo'pol qilayotganda irshayishingiz to'g'ri. Voy, sharmanda. Siz xafa bo'lishingiz kerak, buni yoqasidan olib, "Jingal" deb so'kishingiz kerak edi. Nimaga shunaqa yaxshi gaplarni aytganda ayol kishini yuragiga anaqa quloq orqali boriladi. A erkak kishini yuragiga mana oshqozon orqali boriladi. A bu opa, siz tushunmayapsiz. Siz bu kinoda vahshiy nemis rolidasiz. Erkak kishi grimdasiz. A erkakmanmi men? Erkaksiz. A erkakmanmi? Bo'pti. Bo'pti. Rahmat. Ketdi. Jonim, ya erkak bo'lsa bo'lmasa kerak. O'zining rahbarligida qolaversa. Sen oylik olasan şunga. O şunca grim kileyli dedin. Hep. Kanaka grim. Boş kattan. Çek boş kattan ha. Boşladı. Yerke bana. Bu da ki. Erkek. Erkek. Ba misali gül yokşaydı. Hey. Ya boş kattı. Naka erkeği erkeği buladı mı? Erkeği süpatrağ. Erkeği. Kinoni ham rasvo qildinglar, qo'yinglar shu. Ishxonaga qaytaylik. Ishxonaga qaytib qo'y, boshqa sizdan. Opa, anu yig'ilgan pulga nima qilaylik? Nima olaylik ayollar? Yig'ilgan pulga? Ishxonaga yig'ilgan pulga. Yo'q, kecha buyurdi. Yo'q, kecha o'zingiz ertaga ishxonadagi ayollarga o'shanchirab, qarang, xotiringiz chatoqligi uchun ham o'sha urush yillarida nimani olyapti turdi-da? Mashina. Nima u? Juda anaqa ekan. Через интернет orqali oldim. Opa, bizda 33 ming pul yig'ilgan. Bu nima u? A yonimdan qo'shdim, endi o'sha to'ldirib berasizlar de endi bayramga. Voy, xohlagan narsam de shu. Menda bitta taklif bor, agar qarshi bo'lmasa. Qani. Alo. Ishxonamiz ayollarini sheri tabriklasa nima bo'lar ekan? Boy gapim quloqingizda qopdi-da, erkak ayollarni yuragiga quloq bilan boradi. Mayli, qani harakat qilib ko'ring. Hech narsa qilib o'tirmagandan ko'ra harakat qilgan erkak yaxshi. Qani bir Sheri tabriklar. Birinchi manmi? Ha, Sheri tabriklar. Sherik tabriklar dedi-yu. Siz sherigisiz, ham shersiz. 8-mart bugun. Ko'z yoshingni art bugun. 14-ida yeding va qaytarishing shart bugun. Manda ham zo'ri bor. Xo'sh. Masalan, ayollar deyib, ha. 8-mart bugun onajonlar bayrami. Atrofida aylanib qo'shiq aytadi barcha. Bu archami yo onajonlarga bag'ishlangan? Barcha onajonlarimizga aytilgan. Ha, archa atrofidagi barcha onajonlarimizga. Bo'lmasan uni aytaylik. Qaysini? Kelishdi. Fonga muzikani qo'yib olaylik-da chiqib. 8-martda ko'chaga chiqdim shartda. Ko'chaga chiqib shartda.
sovg'a oldim katta. Sovg'a olib katta. Uyga kirdim shartda. 8 martda. Toy ko'rdingizmi? Ayollarimizga qara, masalan, zo'r ashulalar aytsa bo'ladi. Shoxaga. Hovlimizga qorlar yog'di bag'a-bag'a. Qor bobolar yasab bering menga tog'a. Jingilbin, jingil. Hovlimizga qorlar yog'di bag'a-bag'a. Tov dig'i. Qor bobolar yasab bering menga tog'a. Qari ayollar yiyapti. Dunyoda eng go'zal chog'i. O, menga qarang. Yiroy yeyishiga narsasi bo'lmagandan keyin yiyapti-da. Nima qorni nima aloqasi bor ayollarga? Ular sizni nimaga og'zini yopasiz? O'sha qorni xotin kishi kuraydimi? Ha. Kuraydi? Ani qorbobo yasa berga tog'ali ham ayol kishi tuqqanmi? Ha. Mana ayollar bog'liqmi? Bog'liq. Hay, kanishni. Ana, ko'rdinglarmi hurmatli erkaklar? Ey, o'tirsanglar ham, tursanglar hamchi? Sizlarning mana shunday bo'lib yurishingizlarga biz ayollar sababchi aylandik. Ey, rahmat, rahmat. Bir minut. Mamiyoqqa keling. Man bu yoqqa borib turaman. Ba keling. Ba kelasiz. Mana mana bu yoqqa. Chaqiribmiz. Bilaman, menga oldinga chiqaylik. Ha, mana kelar ekansiz. Ha, eshitaman, eshitaman. Mana eshitmasin deyapman-da. Bo'shmisiz hozir? Hozirman, bandman. Qachon bo'sh bo'lasiz? Bilmadim, nimaydi? O'shani ayting, o'shanga qarab gapiraman. Turib turing. Bo'shmisiz? Yo, bandman. Bo'shlan oldiga boring. Bo'shmisizki? Ehsiz erkaklar, ehsiz erkaklar, ehsiz erkaklar, ehsiz erkaklar. Yo, zo'r gap bor edi, boshqacha gap bor edi. Bo'ldi, improvizatsiya emas o'zi. Arsagila! Mana shu hozir endi yigitlarimiz mana sizga ajoyib guldasta boy etganingizdek bo'shman deganingizda o'zim beraman. Okay, Elmurod. Elmurod, o'zing beraman. Men bo'shman, o'zing beraver. Rahmat bo'l mana. 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan. Shin yuragidan tabriklaymiz. Shu gullarga qarab turib sizlarni eslayman. Shu yigitdan qo'lidan ham alohida gulni olishni xohlayman. Shu sal qo'lingni olish qoldi. Boshqatdan boshida hazil huzul qilib aytdim, lekin men bir narsani aniq bilaman. Men o'zimi onamdan va onam qatori butun O'zbekistonda istiqomat qiladigan onalarimizga, opa-singillarimizga bitta ta'rifni beraman. O'zimi gapim. Agar dunyoda haqiqatdan mehrga haykal qo'yilsa, u albatta o'zbek ayoli ko'rinishida bo'ladi. Sizlarga ko'z tegmasin deb qolamiz. Rahmat. Rahmat. Men fursatdan foydalanib, hammalarga rahmat hazilinglar uchun. Layli yuzni har yigit xush ko'radi kelinchak. Visol istab nechalar tush ko'radi kelinchak. Tushlar emas, hayotda bo'y ko'rsating kelinchak. Chiroyingiz ko'rmoqni o'zi bir to'y kelinchak. Azal taqdir qiz bola palaxmon tosh bo'lar ekan. Borgan joyda tinsa, baxti quyosh bo'lar ekan. Qadamingiz yetgan joy gulga to'lsin kelinchak. Sizdan ota-onangiz rizo bo'lsin kelinchak. Elmurod Haqnazarov. Namoz Bobo Nazarov. Rahmat bolalar, yigitlar. Hurmatli aziz ayollar, buvijonlarimiz, onajonlarimiz, opa-singillarimiz. Yana bir bor hamma-hammalarni bayramingizlar bilan tabriklaymiz. Boringlarga shukr deb qolamiz. Sizlar biz uchun har doim plus bo'lib kelgansiz. Albatta. Endi hurmatli ayollar, bitta narsa esingizdan chiqmasin. Mana shu sovg'a oladigan odamingizlar juda ham haligi katta bir mas'uliyatlarni yuklab tashlamanglar. O'sha odamga ozgina minus kelib qolishi mumkin-da. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling.